Tomi teshik, yer to'lasi xavfli yangi qurilgan ko'p qavatli uylar muammosi. Asfaltga zor, loy yo'llarda xor bo'layotganlar dardi. Masjid yiqildi. Mana shu nimalar ustiga tushdi. Dizam ko'zi bilan. Millarda natija 9 yoshli qizning o'limiga sabab bo'lgan piyodalar yo'lagiga svetofor o'rnatildi. Bularning barchasiga bugun 20 iyul 00 da millar ko'rsatuvda guvoh bo'lasiz.